Qizim, adang shorti kiyolmaydilar. Adang shorti kiysalar anu. Прекратить! Balki toshbaqani tuxumini qaynatilgani-yu dudlanganini, quritilganini parre-parre qilinganidan yersiz. Gap so'zlaring, ko'zlaring xuddi rahmatli dadangni o'zi-ya. Umring o'xshamasin. Bizda pochcha socha yo'q. Ko'zmi yo po'steni yirtig'imi? Ey, menga qarang. Nima meni kulishlari shunchaki o'ynab o'tiribdi deb o'ylayapsizmi? Dadasi, baribir bizni bolalarimiz boshqachada. Qo'shnini bolalariga o'xshab, dada bizga nima olib keldingiz deb so'rab o'tirishmaydi. Dadajon, yaxshi keldingizmi deyishadi.